Farzand tarbiyasidagi 11 xatolik. Abtori Doktor Jasim Al-Mutavvi. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Tarbiya xizmati bo'lsa bir san'at, bilim va mahoratdir. Lekin ko'pincha vaqtlarda farzandlarimizni ilgirgilardan meros qolgan xato tarbiyaviy uslub bilan tarbiyalayotimiz yoki bolalarimizga inkos qaytarganda tez ochiqlanish, jiddiylashish shaklida muomala qilyapmiz. To'liq afsuski, biz bolalar uchun elib borgan bu tarbiya buzg'unchiligini xeyli uzun vaqtdan keyin his qilamiz. Ota-onalarning xato tirishchanligi sababidan qanchilgan nachar tarbiya holatlarini ko'rdim. Chunki tarbiya xizmati bo'lsa, uyunish bilan birga tarbiya sohasida muqim va sog'lom prinsiplarga uyg'un shaklda mashq qilish orqali qo'lga keladigan bilim va mahoratdir. Shunga Alloh taolo nafsini poklash va jamiyatni isloh qilish uchun tarbiyaviy manhaj sifatida Qur'on Karimni nozil qildi. Payg'ambar alayhissalomning sunnatlari va tarjimaholi tarbiya sohasidagi har turli masalalarni hal qilish uchun tafsiliy ilmiy metodlarni o'ttirg'a qo'ydi. Bundan boshqa ma'arif sohasidagi tajribalar va hayot kechirimlaridan to'g'ri foydalanish lozim. Kimiki bizning oiladagi tarbiyaviy realligimiz haqida fikr yurgizsa, oiladagi tarbiya xizmatlarimizning tarbiya sohasida bo'lmasa bo'lmaydigan yuqorqi muhim 3 oltin manbadan naqadar yiroq ekanligini his qila oladi. Menga sunilgan masalalar va ko'pincha vaqtda ota-onalar farzandlarini tarbiyalash jarayoni duch keladigan masalalar haqida ko'p o'ylanish orqali 11 tarbiyaviy xatolikni yezib chiqdim. Ular tovandikicha. 1. Farzandlarimizni banka va shirkatlarga o'rnatilgan 24 soat kuzatib turadigan til kameralarga o'xshash davomli kuzatib turish. Bizning bu qilmishimiz farzandlarning ota-onalarga ishonmaslik, hurmati sustlab ketish, ko'rsatmalarni ijro qilishda pasivlik qilish qatorliq nurg'unlagan salbiy tarbiyalarga elib boradi. To'g'ri uslub bo'lsa, bolalarimizni pat-pat kuzatib turish yoki chandurmasdan yiroqdan ularning ish harakatlarini kuzatib turish. 2. Farzandlarimizning kiyim-kechak, yemak-ichmak, o'yinchoqlari, hatto ularning estetik zavqlariga qadar butun ishlarga aralashib olish. Bundaq qilish farzandlarning shaxsiyatini tavirtib, mustaqil qaror chiqarish xarakterini ojizlatadi. Bolalar bundaq usulda tarbiyalansa, hamma ishida ota-onalarga tayanishga odatlanib qoladi. Balki siz yash xeyli cho'ng bir bolaning qaysi turdagi kiyim-kechaklarni kiydiganligini yoki sayohat somkasida nimaning borligini so'rab onasiga telefon qilganiga o'xshash nihoyat qiziq ishlarni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. To'g'ri uslub bo'lsa, bolalarga siyliq sipoyi yetakchilik qilish bilan birga tanlash erkinligi berish. 3. Bolalar ichidan xos bir bolasiga yoki kasalchan bolasiga haddidan ziyoda ko'ngil bo'lish. Bu ahvol bolalarni ota-onasiga qarshi chiqishga, ko'rsatmalarga va ota-bolalik buyruqlarga quloq solmaslikqa, ota-onasiga yuvanchilik qilishga va mag'rurlanishga elib bordi. Men ota-onalardan farzandlarining kontrolini tamoman yo'qotib qo'ygan nurg'un ahvollarni ko'rdim. 4. Bolalarni taat ibodatlarga har xil kuch va besim bilan majburlash. Bu xil pozitsiya bolalarni dinni yomon ko'radigan, taat ibodatlaridan yirg'indigan qilib qo'yadi. Go'yo bu xil tarbiya uslubi farzandlarni nifoqlikqa tarbiyalayotgandek. Men bir dodining amdil 6 yoshga kirgan bolasini bomdod namoziga uyg'onmaganligi uchun urganligini, keyin bu bolaning faqat ota-onasining oldida namoz o'qiydigan bo'lib qolganligini bilaman. Bolalarga dinni so'ydirish bir san'at va mahoratdir. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq degan: Haqiqatan islom dini mustahkam dindir. Shunga sizlar uningga asta-asta cho'nqurlanglar. 5. Biz ko'pincha o'zimizning his tuyg'umizga tayinib
Farzandlarimizning qilgan ishlarining to'g'ri xato ekanligini aniqlamasdanla tezli ularga xato qilding deb raddiya beramiz. Keyin qarasak, bizning xato qilganligimiz o'ttirg'a chiqadi. Bu xil ahvol ota-bolalik munosabatidagi ishonchga ta'sir yetkazib, bolalarni ota-onasini texmi yomon tushiradigan qilib qo'ydi. Bundaq holatda cho'qim biz xatoligimizni ustimizga elib, bolalardan kechirim so'rashimiz lozim. Biz mushunda qilsak, bolalarmu xatolik sodir qilib salsa yoki xato hukm chiqarib qo'yganda kechirim so'rashni biladi. 6. Bolalarning tajriba va bayqash istikiga e'tibor bermaslik. Men bir onaning oshxonaga kirib, qizining tatliq yemaglik pishirish uchun oshxona saymonlarini chechib etganligini ko'rib, uningga qattiq vaqirab, ayblab, tanqidlab, oshxonadan qovlab chiqarganligini bilaman. Aslida ona qizi bilan paranglashib, uni bu ishlarni qilishga rag'batlantirib, uning tajribasini qo'llash kerak edi. Hamma bolalar tajriba qilishni, bayqashni yaxshi ko'radi. Biz bolalarning mushu qiziqishidan foydalanib, ularning qobiliyatini qizib chiqishimiz va taraqqiy qildirishimiz kerak. 7. Ota-onalarning bolalarga o'z istikini majburlashi. Ya'ni ota-onalarning garchi bolalarning qiziqishi va talantiga zid bo'lsa-mu, o'zlari kichkida ro'yobga chiqarishdan ojiz kelgan ishlarni bolalarda amaliylashtirmoqchi bo'lishi. Men ingliz tilini yaxshi bilmaydigan bir onaning o'zining til ojizligini bolalarini ingliz tilida yaxshi o'qitish bilan to'liqlaganligini, keyin u onaning bolalari haqida chiqargan qaroriga qattiq pushaymon qilganligini bilaman. Chunki u onaning bolalari na ona tilini, na Qur'on o'qishni yaxshi o'qiy olmaydi. Men yana bir dadaning o'zining Qur'onni yada ololmagan ojizligini farzandiga Qur'onni yada oldirish bilan to'ldirmoqchi bo'lganligini, farzandining istikini e'tiborga olmay, kunlik Qur'on yodlash vazifasiga zo'rlaganligini, natijada u kishining bu metodi dal maqsadning aksini natija berib, shu farzandning dinni yomon ko'radigan bo'lib qolganligini bilaman. 8. Farzandlarni ziyoda himoya qilish. Bu ahvol ularni qo'rqinchoq, bir ishga keskin qaror qila olmaydigan qilib qo'ydi. Bundaq bolalarda keskin iroda bo'lmaydi. Mas'uliyatni ustiga olishni rad qiladi. Hatto osonla yomon ish faoliyatlariga egib ketishi mumkin. To'g'risi, biz bolalarni himoya qilishda normal bo'lishimiz kerak. Tarbiyadagi asosiy prinsip bolaning ma'lum vaqt o'tgandan keyin mustaqil bo'lishidir. Hargizmi umr bo'yi ota-onasining himoyasi ostida yashash emas. 9. O'g'il bolalar bilan qiz bolalarga o'xshash muomala qilmaslik. Biz bu ayrimchilikni jamiyatimizning cho'ng-kichik hamma qatlamlarida uchratamiz. To'g'ri bo'lg'ini, oilaning parchalanmasligi uchun bolalarga odil muomala qilish. Unda qilmagan ahvolda qarindoshlar o'rtasida jins farqi sababidan bir-birini yomon ko'radigan ahvollar yuz berishi mumkin. Biz bu masalada Alloh taolaning haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli hisoblansizlar degan oyat karimining ko'rsatmasiga markazlashishimiz kerak. Ya'ni farzandlarimiz o'rtasida ayrimchilik qilmasligimiz, hammasiga o'rtaq o'xshash muomala qilishimiz kerak. 10. Farzandlarning kiyim-kechaklarini aqtirish, telefon va boshqa uskunalarini razvedka qilish. Bolalarga bundaq muomala qilish ota-bolalik munosabatga og'ir ta'sir ko'rsatib, o'zaro ishonchni yo'q qiladi. To'g'risi, biz ularning narsalarini tekshirishdan ilgari ularning ruxsatini olishimiz yoki ular bilan birlikda tekshirish tuzimiga birlikka kelishib olishimiz lozim. 11. Farzandlarimizning tuyg'ulariga diqqat qilmaslik. Masalan, oila a'zolarining yoki do'stlarining oldida o'g'lim ko'ribsiz yeb qo'ydi yoki o'g'lim ravon so'zlayolmaydi deganga o'xshash so'zlarni qilish. Bu ahvol bolaning psixikasiga shundoq salbiy ta'sir ko'rsatadiki, ba'zida uning salbiy ta'siri kuchayib,
ota-onasidan intiqom olish uchun ularga qarshi ko'rsatadigan bo'lib qoladi. Mana bu oilalarda ko'p yuz beradigan tarbiyadagi 11 xatolik. Biz yana shuni takrorlaymizki, tarbiya xizmati bir san'at, mahorat va bilimdir.